سلام سیز لندن دن بی بی سی ازبک کورساتونو تماشا قلیپسیز بی بی سی انگلیکلاری بلن من فیروز رحیمی دوهادکی امریکا و طالبلر ارتسدکی مذاکرلرگه وقفه بیرلر ایکن کابلده ایاللر تینجلیکنی طلب قلب یغن اویشترگنلر یاشلر و اهالنین حقوق و ارکنلیکلرنی یقاتش خواترلر بی بی سی مخصوص لوحست جنوبی کوریا دا کمپیوترلر اوینلرگه موتاتلیک بالالر اتا اوقات ایشتن باش تارتماقدلر امریکا و طالبان دوهاده مذاکرلرنی وقتینچلیک توختاتگندلر امریکانین افغانستاندکی تینچلیک بویچه مخصوص وکیل زلمی خلیلزاد تویتر صفحه‌سیده طالبان بلن اوچ کنلیک اوچ راشونه سمرالی دیا تعبیر لگن جناب خلیلزاد بز تشونش و نهایت تینچلیک اوچون برقرار قدملر تشلشگه دوام اتماقتمز دیب ایدگن زلمی خلیلزاد که کورا اکیل تمان که اینگی اکی کن دوامه ده ایچکی مذاکرلر آلو بارشده و مذاکرلر شنبه کنه قیت باشلند او شنیندک افغانلر آرا طالبلر بلن مذاکره اوچون بر گروه توزلشی یولده هم ایش باشلنگن نه ایدگن آنیدم در افغانستان جمهور رئیس اشرف غنی کابلده که ایاللر یغنده تینچلیک بویچه شرط و کلشولرنه افغانلر انقلشه کرک دیب تاکید لگن ایاللرنین ملی یغنده گپرگن جناب غنی سلنه ایچ کم افغانستانگه کچ بلن کلتره آلمسلگینه اید کن غنی جنابلره طالبلرگه قرطه مذاکرلرگه خلقرا ام جمعیتنه او قاندرگنه و بو نرسه نظرده تطلشه کرک لگنه تاکید لگن قطول نړی میکانیک کړل در سره وغږیږي سیز بلن صحبت قلش اوچون من دنیانه راضی قلدم من دنیاګه ایتمګونګه قدر اوتکن ونی تیل ده سیزلر بلن هیچکم مذاکره قلشګه حاضر بولمده سیز بلن алып барылыатқан مذاکرلر افغان خلقی ملی اجماسه برکاتدان در چې تاسو بیملی ټولنه نظر کی اشرف غنیید دمک طالبلر بلن алып барылыатқан مذاکرلر تینچلیکګه امیدلر بلن بر قطارده تشویشلرنه هم یوزگه کلترموخده. چونکه طالبلر قدرته بولگن گیلر مبانده احالنین کبلب قتلمه حقوقلرنین پایمال ایتلشه و ارکنلیکلرنین چکلنشدن ازیت چکنلر. آخر که 17 یلده قولگه کرتلگن یوتوکلرنه هیچ کم قولدن برگیسی کلمیده. اولیا اطرافی لوحس. بو اسمرلر طالبان حکومتی آستده یشمگن و هیچ هم کرمگن. بولر افغانستان یعنی اولاد حسابلنده. اولردن طالبان کلشنی قنچلیک قبول قلالشلر ممکن دیب سورلگن. چنجی کلی ده افغانستان آمده؟ افغانستان ده اوهگرشلر یوز برگن. بز بو آلغه سلجشلرن ایجابی دیب بخالیمز. طالبان فکر خم اوزگرگن بولیشو ممکن. بر نرسه البته که بر حالت ده قالمیده. قزلر فوتبال توختتلمیده دیب امید قلمن. من مارزو دارم امیدوار استم که بو قزلرنین بوتون حیاته افغانستاندگی ورشلرده اتگن. اینده اولر هیچ قچان کرمگن تینشلیکنه انتقلیک بلن کتوش ماختلر. لیکن بو امیدلر تشویشلر بلن برگه. طالبان قیدشدن قرقودمز. اولر قزلرنه تعلمدن محروم قلمسلگی کرک. اسلامده ایاللر تعلم آلشه فرض. اما بز ینه هم قرقودمز. طالبان حاکمیت دورده امر بالمعروف کچلره بو شخصنین بویروغ اساسده تلویزیونلرنه سندرب، قولرده کیبل بلن کوچه ما کوچه یوروب، اوز قانونلرنه تطبیق قلگلر. طالبان حاکمیتنین امر بالمعروف وزیره 15 یلدن بیان کابل دیشیده. اونین آیله ازالره آلیگالرده تحصیل آلب، کابلنین باشقه یشاوچیلره دک، بویردگی ینگی حیات امکانیتلردن فایدلنف کلماخده. مولوی قلام الدین، طالبلر آلدین کلردک، قط کل سیاست نعملگا آشر مید دیب تاکت لیده. بو اسلامی امارت گپی امس و خلق ایسا بویرده یعنی ده اسلامی امارت وقت داکی تزم کلده دیب تشویش قل مسلکلر لازم. شهردن چیکه قشلاغلرگه قرب یل توتشینگز بلن، آموی خزمتلرنین کمعیب بارشه و این سیاللرنین جمعیت آرسته کمراه کرنشیگه گواه بلسز. بو فرقلر کبراغ اتکن ونی تیل ده یوزگه کلگن. qishloqlar shaharlarda amalga oshirilgan inkishof ishlaridan unchalik ko'p bahramand bo'lmagan. Ota va farzandga tinchlik borasida qaror olish sodda va oson masaladir. Tinchlik Afg'oniston xalqi uchun asosiy ehtiyojdir. Qanday bo'lsa ham vatanda sulh kelishini istaymiz. Madani jamoatchilik ayollar huquqi va inson haqlari borasida ayrim shartlarni ilgari surgan. Urush sharoitidan chiqqan holda albatta bu masalalarga e'tibor beriladi.
Afg'onistonda tinchlikni ta'minlash uchun sa'y-u harakatlar kuchaytirilgan. Bu harakatlar esa sulhga erishish uchun har qachongidan ko'proq umidlarni afg'onistonliklar orasida yaratgan. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Jamhur rais Donald Trump Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong Un bilan muzokaralarni erta tugatgan. Bunga Amerikaning Pyongyon tomonidan to'liq qurolsizlantirilmasdan jazo choralarini olib tashlashga rozi bo'lmagani sabab bo'lgan. Janob Trumpning xabar nigorlariga aytishicha, Shimoliy Koreya rahbari atom qurol va uzoq masofaga uchadigan roket sinovlariga qaytmaslikka va'da bergan. Pokiston bosh vaziri Imron Xon hapsga olingan hindistonlik pilotning tinchlik niyati deya ertaga ozod etilishini aytdi. Kashmirdagi bahsli mantiqa yuzasidan ziddiyat kuchaymoqda. Pokiston hindistonning harbiy uchog'ini chorshanba kuni urib tushirgandi. Bu hindistonning Pokistondagi havo hujumlari ortidan ro'y bergan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining tergov o'tgan yili G'azza chegarasida norozilik namoyishlarida Isroil harbiylari tomonidan halokatli qurol ishlatilganligi noo'rin bo'lgan deb xulosa chiqargan. Taxminan 200 falastinlik qurbon bo'lgandi. Hisobot shuningdek Hammosni chegara bo'ylab yonilg'i balonlarini jo'natayotgan tarafdorlarni to'xtatmasligida tanqid qilgan. Janubiy Koreyada kompyuter o'yinlari sanoati o'ta rivojlangan. Aholining yarmi muntazam ravishda kompyuter o'yinlarini o'ynaydi. Bu sohada yirik musobaqalar ham ko'p tashkil etiladi. Ammo bu holat mutotlik kabi xavfli kasalliklarning kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda ekan. Janubiy Koreyada yoshlar sportda emas, kompyuter o'yinlarida qahramon bo'lishni ko'proq istaydilar. Ular soatlab kompyuterda o'ynaydilar. Bu kabi musobaqalarda hatto taom yeyish uchun to'xtamaydilar. Ammo bu kabi o'yinning yangi avlodga ta'siri sezilmoqda. Mana bu o'smirlar o'yinga mu'tod bo'lish kasalligidan davolanmoqda. Men o'zimni to'xtataman deb harakat qildim. Ammo o'rtoqlarim targ'ib qilaverib, har gal o'yinga qaytarishdi. Soatlab o'ynaverdik. Mu'tod bo'lib qoldim. Bolalarni davolash jarayonida haqiqiy dunyo va insonlar bilan aloqani qayta tiklash uchun bir-birlariga yordam berish va taqaudga chiqqan shaxslar uyiga ham olib boradilar. Chayni bu shifoxonaga polis olib kelgan. U 96 soat to'xtamay kompyuter o'ynagan. U shifoxonada bir necha hafta davolandi. Men ko'p xato qildim. Haqiqiy dunyomni yo'qotdim. Ba'zilar bolalarning kompyuter o'ynashlarini ham bir o'quv sifatida ko'radilar. Ammo muammo shuki, Janubiy Koreyada kompyuter o'yini sanoati iqtisodiga bir necha billion dollar olib keladi va tez sur'atlarda rivojlanmoqda. Mamlakat kelgusi avlodni yo'qotmasligi va ularni qutqarib qolish uchun ham ko'p million dollar mablag' sarflashi kerakdir. BBC'da sport xabari. Ispaniyada esa El Clasico, Barcelona va Real Madrid o'yinlari har doimgidek qiziq bo'lib o'tgan. Barcelona Real Madridni 3-0 hisobida mag'lub qilib, Copa del Rey kapining finaliga yo'l topgan. Har ikkala tomon shanba kuni La Ligada bir-birlariga qarshi maydonga tushadi. Va nihoyat, dunyodagi eng kichikgina chaqaloq haqida xush xabar. U juda kichik edi. 7 oy avval amaliyot orqali tug'ilganida faqat 268 gram bo'lgan. Shu haftada og'irligi 3 kilovi 200 gramga yetganidan so'ng kasalxonani tark etdi. Endi normal bir shaklda ovqatlanmoqda. BBC yangiliklari bilan internet sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Internet sahifamiz bbcuzbek.com, Facebookda bbcuzbekafg'oniston sahifasiga o'zif bo'ling. BBC yangiliklari ana shulardan iborat edi. Men siz bilan xayrlashaman. Sog' amon bo'ling.